Ustoz, oiladagi janjallar, kelishmovchiliklar ruhiyatimga juda yomon ta'sir qilyapti. Doktor asablaring charchagan deb iymon e'tiqodli bir ayol ruhshunos ko'rigiga yo'llanma berdi. Ammo men bu haqda kelinlik uydagilarimga aytsam, meni jinniga chiqarib qo'yishadi. Buni ularga aytmasdan ayol qarindoshim bilan erimning ruxsatisiz ko'chaga chiqib, o'sha ruhshunos ko'rigiga borib kelsam gunohkor bo'lmaymanmi? Mahramlarim boshqa yurtda yashashadi. Erim ko'chaga chiqishimni unchalik xush ko'rmaydi. Ammo bormasam ham bo'lmaydi. Uydagi holatlardan juda charchadim. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida ayol kishi erini ruxsatsiz ko'chaga chiqishi mumkin emas. Agar bu narsa agar davolanish bobidan bo'lsa va er o'shanga ruxsat bermasa chiqsa bo'ladi. Masalan, doktorga bormoqchisiz, eringiz ruxsat bermaydi, lekin bormasangiz bo'lmaydi. Agar bormasa bo'lmaydigan darajada bo'lsa, men u darajadaligini bilmayman. Buni hukmi o'zingizga havola. Agarda bormasangiz bo'lmaydigan darajada bo'lsa, yo'q, men chiqilib ketdim, bir narsa bo'lib qolaman deb bir nasihat so'rashi doktor, endi doktorga borib uni bir o'ziga yarasha tajribalari bor uni, o'shanday bormasam bo'lmaydi degan holatda bo'lsangiz, davolanish uchun, hojat uchun borsa bo'ladi. Ya'ni bu ayol kishi hojati bo'lgan paytida, masalan, silay rahim uchun masalan eri ruxsat bermasa, ya'ni borsa bo'ladi. Bu ham o'zini tafsiloti bilan albatta, mutlaqo emas. Yoki men doktorga hozir bormasa bo'lmaydigan holat bo'layotgan bo'lsa, er bormaysan desa, borsa bo'ladi. Yoki qorni och o'tiribdi, uyda yegani hech narsa yo'q, ochidan o'lish kerakmi yo borib masalan chiqib ota-onasinikidan ovqat yeb kelsa bo'ladimi? O'shanda eri chiqmaydi, chiqmaysan deb ketgan bo'lsa, ochidan o'lish kerak emas u ayol. O'shanday holatlarda, ya'ni hojat uchun, ehtiyoj uchun bo'lsa bo'ladi. Allohu a'lam.